Hemen salam dostlar, emiş kanalga hoş geldiniz. Hoş, okeyler. Bugün videoda bizler bilan Minecraft'ta qanday skin qilishni o'rganamiz. Dostlar, bu video boshlang'ichlar uchun, demak, ko'p gapirmasdan videoni boshlaymiz. Bizga Master Dile Minecraft Pay prilojeniyasi kerak bo'ladi. Prilojeniyaga kiramiz. Okeyler, interneti yaxshi chiqib ketdi. Wi-Fi'ni, birga Wi-Fi'ni yoqib kirishingiz kerak bo'ladi. Demak, keyin skin degan joyga bitta bosamiz. O'zimizga skin tanlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, hozir kelaman, topib olay o'zim skinim. O'zimga yoqqan. Tak, okeylar. Qaysini tanlayman? Otman buni tanladim. Ustanovich skinni bitta bosamiz, okeylar. Minecraft peni bitta bosamiz, bo'ldi. Reklama bu attakiler, reklama. Tak, X-Core'di, bol okeyler. Открыть Minecraft'ı basamız. Minecraft'ı kıramız. Az okeyler, sen bende katı bir şeyler attı. Şu nesler devam et hemen. Videomu Minecraft oyunu kırgından için devam ettiramız. Okeylar, mən kirdi oyunga, kim profil degan joyga bitta bosamiz. Tak. Hozir ana endi. Uzr, qotib ishlayapti. Tak, okeylar. Yo'q, bitta odam tanlaymiz. Ay, uzr. Mana shunday ustiga bitta bosamiz o'sha odamni. Tak. Hozir chizib ko'rsataman, okeylar. Mamutga bitta bosamiz. Tak, okeylar. Bosdik, bosganimizdan so'ng okeylar. Mana shu yerda skinimiz bo'ladi. Mana shu bunga bitta bosib, mana chiqib ketamiz. Ana endi mana skinimiz tayyor, okeylar. Hozir men boshqasiga o'tib qolmayman, bor uzr, mana. Mana o'sha skin. Okeylar, video sizga yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa albatta like bosishni unutmang, kanalga obuna bo'ling. Okeylar, kanalimda 150 ta obunachi bo'lishiga bor yo'g'i 13 ta odam kerak. Iltimos kanalga obuna bo'ling. Hammaga xayr.